Qaytaman ahdiga vafodor yurakdan. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Nimalarni eslab turibsiz? O'tmish nima deyman a? Ey, kimga gapingiz bor mana? Ayting kameraga gaplaringizni. Kutdim, kutdim. 19 daqiqa kutdim, qadrli yurtdoshlar. Osmonda olyapti bu gapni. O'zi 20 daqiqa dedim. Yana 1 daqiqa ishonsangiz, butun umrga chiqarar ekansiz. Rayhonni tebratsa shamollar gullarga. 1 daqiqa qarang, ko'p narsani hal qilib yuboradi. To'xtanglar, men hozir kech qoldim, men kech qolganim yo'q. Abbos bu gaplarni to'qiyapti. Men o'z vaqtida keldim. Ko'rsatuvni boshlab bo'ldik biz. Demak, hisoblashsak bo'ladi. Salomlashing. Ha, siz salomlashing birinchi bo'lib. Men boshlab bo'lganman boya salomlashib. Salomlashganingiz Kutaman. yo'q. Faqat kutaman deb turaverdingiz. Kutaverasiz, vaqtingiz ketaveradi sizni. Kirlarga qo'nganda. Assalomu alaykum. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvni aziz muxlislar, salomatmisizlar, kayfiyatlar yaxshimi? Bahor keldi, daraxtlar gulladi. Bizni ko'rsatuvimiz ham bir kun kelib tugaydi. Faqat u anjir gullaganda. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi yana efirda. Bizni kayfiyatimiz a'lo. Bugun biz qayerga keldik, gapiring. Qayerga keldik? Toshkent davlat Bilmaydi qayerga stomatologiya universitetiga keldik. Hamma 1 2 3. Bunchalar zo'rsan.